Nima do'st? Tinchlikmi? Nima chaqirding? Xullas ideyani biri bor. Qimmat telefon olamiz kreditga. Haligini sotib olib, pulini kayf qolamiz. Ey, galvas, qamalib ketamiz-ku. Tafakkur qil. Olsam uyga mitta gaydan hech kim bormaydi, pulni so'rab. Tushunaysanmi? Kim keladi ular kelmasa? Hozir o'zini xodimlari boryapti ekan. Pulni Tishnachu. To'yona savdo eshitganmiz a? O'sha yerda iPhone 13 Pro Max ko'rib qo'ydim. Pasportga bevoradi. Se acabó. Aka, endi bobododa bir ikki oy pulni to'lolmay qolsak-a, keyin uyga borib bersalar to'palay qilmaydimi aka? O'tirolmaylar. Biz o'zimizni bevobor xodimlarimiz borib eslatib turishadi. Se acabó. Free drinks now. Ana o'zlari ham kelib qolishdi. Bugun gundurganlar. Mijozlarimiz ham ajoyibda. O'zi vaqtida to'lamaydi pulini. Yana xafa ham bo'ladi. Har bitta joyga tep bormaydi. Kim biladi? Yangi mijozlarimiz Buni qarang, qanday ajoyib. Salla tanib oldimi? Vaqtida ber pulni. Sen menga borib yurmaylik mahallangda. Biz ana hozir maslahatlashib, keyin kelamiz a? G'idish.